Halollaysan, poklaysan, keldi yuqoriga Yorqin polvon oxirigacha. Oxirigacha mahkam va avtomobil kelyapti yuqoriga qarab, Halolda Yorqin. Keldi yuqoriga avtomobil. Rafiq boy Amerika omon bo'lsin. Yorqin polvon. Yorqin polvon bir avtomobil solib berasizlar. Maksim Eslomboqova bilan Abdulaziz Hojibomizning Maksimisi bilan Rafiq boy Amerika. Abdulaziz Hojibomizning Maksimisi bilan ot egalari mashinani Yorqin polvonga подарка qildi. Oxirigacha olovlaysan, boqlaysan, Sherzod. Endi yuqoriga 1 700. Sherzod polvon do'stlar. Hozir bilan Hozir bilan 1 700 ming so'mga qara. Sardor polvon mahkam bo'ladi. Sardor polvon omon bo'lsin do'stlar, Sardor polvon. Qara, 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 mana kelyapti yuqoriga qara. Yo'q, bu bulutku bu. Qara, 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 keldi yuqoriga Bahramon. Xoli Amerika. Xoli Amerikaning bulut momoxlari bilan Beshtepa. Xoli Amerikaning bulut momoxlari bilan omon bo'lsin. Bir verisining so'nggi Rohilla polvon. Beg'ubor polvon qara, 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 bir verisiga 200. Kelyapti yuqoriga qarab adashmoqda do'stlar. Osmonqul Hojibomizning Sherxoni bilan keldi yuqoriga Halollar yerda oxirigacha. Asha. Mana. Qarab turing yigitlar. Hozir tegma, tegma, chopma, ey chopma. Yarmi ot polvon keldi. O'ston Jotmanqul Hojibomizning Sherxon motori bilan. Sherxon motori bilan tashladi. Yarmi ot polvon bir yerga 200 ming so'mdan berasizlar. Nasib Ko'rgut 500, Alas Hocalar 300, Bagir akamiz 300, Faxriddin bolalardan 300, Niyoz akamizdan 300, Baxtiyor akamizdan 300, Qodir aka fermer boshchilar 300, Erkin Xo'ja akamizdan 300, Islom aka bankirdan 300, Muhammad Chog'oq ot chiqib ketib, marani qaytarib kel. Ot chiqib ketib qaytarib kelsa, ketida qo'lga bermaydi. Qara, oxirigacha, oxirigacha. Oxirigacha Alloh. Ana bor. Himmat polvon keldi. Ot. Samandar polvon do'stlar, ha? Ha, Samandar akamiz do'stlar bilan. Yetadimi? Polvon. Ispanza Azamat Xo'ja akamizning barisi bilan. Ispanza omon bo'lsin Azamatboy. Polvonlar hayotida polvon. Xo'ja Akbar polvon. 1 700 ming so'm pora berasizlar. Ot. Qara, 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 ko'tarildi yuqoriga qarab oxirigacha. Bektosh polvonda kelyapti yuqoriga qarab. Bektosh polvon mahkam bo'lar. Bektosh polvon omon bo'lsin do'stlar. Bahrimdan Fazil akamizdan 200, Qurbonov Sobir akamiz qarshiga 200 ming so'm pora kelgan. Polvon. Namangandan Shavkat aka mahsulotlari bilan.